Assalomu alaykum hammaga, hammaga xayrli kun. Xo'p, bugun gaplashamiz Ritabalil va Nandrolon Deka, ya'ni Deka va Ritabalil haqida gaplashamiz. Xo'sh. Bu sportga qiziqqan odamlarning juda ko'pchiligi Ritabalil haqida eshitgan. Semirish istagida bo'lgan ko'pchilik odam va semirish haqida doktorlardan so'raganda Ritabalil haqida aytishgan va ozg'in odamlar buni eshitgan. Ko'pchilik, juda ko'pchilik va qo'llaganlar ham bor. Keyin Deka buni bodybuilding sportiga, mana shu mushak o'stirish sportiga kirib, chuqurroq kirgan odam eshitgan. Xo'sh. Bugun Ritabalil va Nandrolon Dekani haqida gaplashamiz. Aniqlik kiritib olamiz. Deka va Ritabalil tarkibi. Dekani tarkibi Nandrolon Dekani. O'shaning uchun Nandrolon Dekanat bo'lgani uchun Deka deyishadi. Ritabalil tarkibi ham bir xil Nandrolon Dekan. Ikkalasining umuman farqi yo'q tarkibda, lekin dozasida farqi bor. Bu ikkalasining farqi Ritabalil bu 50 mg yozilgan bo'ladi tarkibiga. Deka 200 200 250 300 500 400 saliklari ham bor. Xo'p, buni sportsmenlar qo'llagan, asosan bu sportga chuqur kirgan bolalar Dekanat qo'llagan ko'pchiligi. Ritabalilni bu o'zi aslida bu kasallarga qo'llaniladi. Operatsiyadan chiqqan nimjon yoki yoshi kattaroq bo'lgan kasallarga qo'llaniladi. Endi buni qo'llash haqida gaplashadigan bo'lsak, bu asosan vazn orttirish, kuch silovoylarini oshirish uchun qo'llaniladi. Nandrolon Dekanat. Deka Ritabalil bu kasallarga qo'llaniladi. 50 mg bo'lsa, narigi 250 mg. Nandrolon Dekanat, ya'ni Deka. Ya'ni Ritabalildan o'sha sportivnik Deka 5 barobar kuchli. Ritabalil bu aptechnik dori. Deka sportivnik dori. Xo'p. Bu vazn oshishiga yordam beradi, mishichni massani oshishiga yordam beradi. Undan tashqari kuch, silovoylar, quvvat oshishiga yordam beradi. Mushaklarni chidamliligiga yordam beradi. Ishtaha ham endi uzun aniq bilmayman. Lekin xo'p, endi buni pobochni effektlari ham bor. Xo'sh, buni pobochni effektlari qanaqa deydigan bo'lsak, anaqa Nandrolon Dekanat prolaktinni, progesteronni ko'taradi. Progesteron ko'tarilishi oqibatida prolaktin ko'tariladi. Xo'p, bu ikkalasi ham jinsiy gormon. Progesteron juda ham oshib ketsa, prolaktin oshib ketsa, ginekomastiya, ya'ni ko'krak bezi kattalashadi. Sababi prolaktin bu ko'krak bezi gormoni. Ginekomastiyaga chalinganinglarni qattan bilasizlar. Boshida u yoki chap ko'krak yoki o'ng ko'krakda bo'lishi mumkin. Yoki ikkalasi ham bittada ginekomastiya bo'lishi mumkin. Ginekomastiya haqida to'liq ma'lumot mana YouTube kanalimda bor. Bemalol o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Xo'p. Progesteron juda ham ortib ketishi bu ruh sifatiga ham ta'sir qilishi mumkin. O'shaning uchun obязательно trener qo'l ostida yoki bilimli endokrinolog qo'l ostida qabul qilishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Kursdan keyin buni qo'llagandan keyin o'zi bunga keyin testosteron qo'shib qo'llash kerak bo'ladi kurs paytida. Testosteron deka qilib qo'llaydigan bo'lsangiz bo'ladi. Lekin buni birinchi kursga tavsiya bermayman. Birinchi marta endi men bu sportivni pitaniyalar qabul qilib uje sportivni pitaniyalar effekt bermay qolgan bo'ldi. Birinchidan sразу Nandrolon Dekanat qo'llashni tavsiya bermayman. Fundament to'g'ri bo'lishi kerak, bo'lmasa yiqilasizlar. Birinchi solo kurs bo'lmasa ham, sal bu nima deydi, kuchli bo'lmagan, og'ir bo'lmagan steroidlardan boshlasangiz bo'ladi. Albatta antiestrogen preparatlar qo'llagan holda kurs paytida liboy steroid tromb hosil qiladi. O'sha trombni maydalovchi kardiomagnil yoki tromboaz bu qon yurakka yordam beruvchi preparatlar. O'shalar bilan birga qabul qilishingizni tavsiya beraman. Liboy kursini ham. Va kurs paytida luteinizirishi gormon tushadi, ya'ni LG. O'sha bundan bunaqa ham bu haqida ham video qilganman. Gonadoterapiya qo'shib qilishni tavsiya beraman. Kursdan keyin obязательно
Garmanal fon tekshirilishi kerak. Garmonlar tekshirilib, hammasi joyiga keltirilishi kerak. Testosteron ko'tarilishi kerak. Estradiollar, jinsiy garmonlar, mushkul garmonlar ko'tarilishi kerak. Jinsiy garmonlar tushirish kerak. Xo'p, yana savolinglar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bitta like va bitta kommentariya ayamanglar. Nandrolon dekanati haqida yana qanaqa fikringlar bo'lsa, qo'shimcha qo'shib ketishingizni iltimos qilaman. Agar bilsanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yoki nandrolon dekanati haqida, ili retabalil haqida, ili opshi steroidlar haqida qanaqadir savolingiz tug'ilib qolsa, bemalol kommentariyada yozib ketishingiz mumkin. Rahmat hammaga, sog' bo'lasizlar.